uchrashuvi ikkala jamoa uchun ham juda va juda muhim. Onlayn jadvalda 4-o'rinda turibdi. 30da joylashgan Paxtakorda esa 38 ochko qarshi Toshkent viloyati derbisi kutib turibdi. Bu yerda balki MKMK ga qarshi o'yinda 0-1 hisobda xullas intrigali jihatlar juda ham ko'p bo'ldi. Timur To'xtasinovning kuchdagi chalindi va mezbonlar Sog'diyona jamoasi futbolchilari to'pni o'yinga kiritdi. Aynan ular ekranimizning chap tomonidagi darvozani birinchi taymda muhofaza qilishadi. Tegasi ruxsat berildi. Haydarov zarba aniq, xavfli muxlisiga o'xshayapti. Haydarov yomon emas, ha? Bizning kameralarimiz o'rnatilgan tomonda ham anchagina muxlislar bor. Aksincha to'lgan. Zateyev oldinga o'tyapti. Alek Zateyev ichkariga kirib boryapti. Yaxshi imkoniyat bo'lyapti. Zarba yo'llandi. Yana bir imkoniyat. Patapov. Jarima maydoni ostonasida negadir Surxon vakillari sal sovuqqon o'ynashdi. Lekin yordam bergan shu yerda o'ynab ketishdi. Zarba yo'llanish mumkin. Yo'llandi! Qanday gol! Yovovic! Takror. Uzatamiz. Uzoq burchakni nishonga oldi. Endi bu yerda darvozabonni ayblab bo'lmaydi. Patapovda ayb yo'q. Shunchaki geometriya juda ajoyib edi bu zarbada. Trayektoriya juda chiroyli va mukammal edi. Ko'rishingiz mumkin, turli rakursdan ko'rsangiz ham chiroyli gol. Chiroyli gol baribir chiroyli bo'lib qolaveradi. Yovovic, Vladimir Yovovic pas o'tdi. Doriyev tomonga o'tyapti. Doriyev birga bir darvozabondan ham o'tyapti. Xavfli vaziyat, zarba yo'llandi. 2-0. Sog'diyo menimcha ikkalasi ham bor bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin Yovovich egilib turganligi uchun bor katta ehtimol bilan. Va demak o'yindan tashqari holat. Jarima maydoni ichida juda xavfli Abdusalomov. Bu yerda Pletnyov to'pni yo'qotdi. Sog'diyonadan qarshi hujum bo'lishi mumkin. 2-2 chiqib boryapti jamoa. Doriyev Yovovich o'ngroqda, Mavlon Qulov esa chaproqqa qarab ketdi. Yovovich qaytarib beryapti. Doriyev 2-0. Tezkor qarshi hujum Sog'diyonaga ikkinchi golni taqdim etmoqda. Petrovichning Sog'diyonasi deymizmi buni? Yo boshqa ishnikimi? Bu tezkorlik lekin Petrovichning ishlanmalariga o'xshayapti. Aslida bilasizmi bu yerda nima? Paxtakorga o'z o'rnini berib qo'ymoqchi emas Sog'diyona. Yovovich ofsayd chegarasida to'pni qabul qilib olgan aftidan. Doriyev esa bu safar ofsaydda emas va gol urdi. Faqat Doriyevning o'sha yo'q, Yovovichning to'pni qabul qilib olgan nuqtasida ofsayd bo'lishi mumkin otmadi Vladimir. Alisher Salimovga qaytardi. Hujum esa boshqacharoq yo'nalishda davom etadi. Soyibov Doriyevga, Doriyevdan zarba. Patapa. Takrori bilan darhol. Ancha kuchli bo'lgan zarba. Mushti bilan urib yuborishga sal cho'chidi Patapov. Oxirgi pallada yuqoriga ko'tardi. Bir nuqtaga jamlab turib, keyin darhol qanotni o'zgartiradigan Abdusalomov qoldirdi. Ikkinchi qavatdan Jumayev tomonga, Jumayev zarba yo'llandi, xavfli. Darvoza zo'r pas, lekin noaniq. Bo'ldi. Timur To'xtasinov birinchi bo'limni yakunlab beryapti. 2-0 kiritilgan gollar so'rimlar bo'lyapti. Ikkinchi taymda yana uchrashamiz. Surxon jamoasi birinchi taymda sal oyog'i oqsab 45-55 bo'ldi to'p nazorati. Surxon ko'proq to'pni nazorat qildi. Darvoza tomon zarbalar esa 12-6. Sog'diyona oldinda. Pas Ikromovning o'zi yana. Yana bir pas, zarbami? Pletnyov! Ancha xavfli. Tarimda, lekin juda mukammal edi zarbasi. E'tibor bering. A'zosi Vladimir Yovovich. Yovovich. O'zi ham rahmat aytayapman, e'tibor bering. Muxlislar va futbolchi o'rtasida. O'yin esa davom etadi. Qanotda Ikromov uzatma, yengil bosh bilan zarba, gol! Hisob qisqardi Abdug'afur Haydarov.
Ketma-ket 3-uncu oyunda gol urmoqda. Haydarov. Takrorni ko'rishimiz mumkin. Ikromov uzatmani amalga oshiradi. Futbolchilarning ko'pi shu nuqtaga keldi. Haydarov esa biroz ortga qaytdi, aynan o'sha nuqtaga to'p yetkazilgan edi. Nasaf, Lokomotiv va mana endi Sog'diyona darvozasiga ham gol urilmoqda. Haydarov tomonidan. Evga to'p aniq yetkazilmadi. Shamsiyev Haydarov tomonga, Ikromov 4 kishi oldinga chiqyapti Surxondan. Markaz tomonga qoldirdi Abdusalomovga. Jumayev o'zi tortyapti chap tarafga. Jumayev Asilbek qaytardi zarba. Yo'q, mana zarba 2-2. 2-2. Do'stlar Surxon comeback qilmoqda. Abdug'afur Haydarov. Dubl muallifi bo'lmoqda u. Ajoyib o'yin ko'ryapmiz. Chiroyli o'yin ko'ryapmiz. Jim bo'ling, tinchlaning, men shu yerdaman. Boya o'zi o'yin boshida jarimadan zarba berganida Ronaldoning muxlisi ekan shekilli degan edim. Golni nishonlaganidan so'ng esa shubha qoldirmadi. Ko'ramiz. 4 kishi bo'lib oldinga chiqib, mana bunday gol yaratib keldi Surxon vakillari. Zo'r Abdusalomov va Jumayev, keyin esa Jumayevning pasidan so'ng Haydarov gol uryapti. Bilasizmi, bu yerda himoyachilar negadir Haydarovni yolg'iz qoldirishdi. 2-2, endi o'yinning borishini ko'ring. Endi o'yin kim bo'lyapti? Menimcha ikki jamoada ham murabbiylar mana shu holatda o'yinni kuzatib borishyapti, qiziqqon holatda. Muxlislarni ham shunday tasavvur qilyapman men. Jumayev Surxonning hujumi davom etadi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin ichkarida. 2-chi qavatda uzatma. Ajoyib zarba va ajoyib save. 50-chi uchrashuv. Yubiley uchrashuv. Va ana shu yubiley uchrashuvda sen g'alaba goliga hissangni qo'shishing kerak degandik burilish yasaladigan nuqtada bosh murabbiy uni o'yinga tashladi. Hozir ishoning do'stlar, stadionda juda ko'pchilik o'rnidan turib olyapti. O'z maydonida. Haydarov. Lekin hali ungacha hisob kitobgacha bor, hali ancha bor mavsum yakunigacha. O Haydarov! 3-2 do'stlar, Abdug'afur Haydarov qanday gol uryapti? Hat-trick do'stlar, hat-trick. 0-2 dan Surxon 3-2 ga chiqib bormoqda. Ketdi Hamidjonov, o'zgarishning natijasi va Haydarovdan parvoz. Haydarov havo yo'llari. Mana ko'ring. Yana himoyachilardan ketdi bu yerda. Dahshat do'stlar, Surxon comebackga chiqib bordi. Sog'diyona nahotki 2-0 ni qo'ldan chiqarib yuboryapti. O'tgan o'yinda ham comeback madur qilish kerak. Futbolchilarni uyg'otib 5 daqiqadan ko'proq vaqt bo'ldi. To'p uchun kurash. Yana olib qo'ydi Surxon. Hujum davom etadi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Abdusalomov. Gol do'stlar. 4-2. Surxon nimalar qilyapti? Surxon 2-chi taymda 4 ta gol urib tashladi. Burilish yasab tashladi. Hattoki Formula 1 dagi qayrilishlar bo'ladi-yu, bir qancha burilishlar. Shulardan qilib tashladi. Jahongirbek Abdusalomov. Sog'diyona tashlab yubordi o'yinni. O'yinni tashlab va keyin Surxon bosimni davom ettiraverdi. Ruhiy tomonlama yutib ketyapti hozir 2-chi taymda. Lekin do'stlar, hali ham aytaman, bu ham hali hammasi emas. Hali ham aytaman, ya'ni men bu yerda Surxon yana gol uradi demoqchi emasman. Bu o'yinda hali ham 2-0 hisobda Sog'diyona g'alaba qozonayotganida ham aytgan edim. Bu ham hali hammasi emas, hali butun boshli 2-chi taym turibdi deya. Haqiqiy xarakter ko'rsatadigan payt. Mana Yovovich e'tibor ber. Rade Petrovich matbuot anjumanidagi fikrlari qiziq bo'ladi. Qo'ldagi g'alabani qo'ldan chiqarib yubordi do'stlar. Juda ham ajoyib o'yin, qiziqarli bahs. Ikkala jamoaga ham rahmat aytaman men. Uchun Surxonga 2-chi taymdagi mana shunday uchrashuv uchun. Super o'yin. Mehmondan g'alaba bilan qaytyapti Surxon jamoasi. Lokomotivga qarshi o'yinda ham